Xo'p do'stlar, barchalarga assalomu alaykum. Mana ko'rib turibsizlar, qarshimizda turgan avtomobilimiz Hyundai Porter avtomobili. Hozir sizlarga to'liqroq ma'lumotini berib o'tkazishga harakat qilaman. Albatta, Kia Bongo avtomobilining 1 tonna 200ligi bilan yoki Kia Bongo avtomobilining 1 tonnaligi bilan farqlarini sizlarga to'liqroq, ya'ni to'liq tushuntirib o'tkazishga harakat qilaman. Ya'ni bor bilimimda sizlarga berishga. Albatta, videoni oxirigacha ko'rishlaringizni so'rab qolaman. O'tkizmasdan boshidan oxirigacha ko'rsalaring, qanday farqi bor, nima farqi bor, to'liq tushunib olasizlar degan umiddaman. Like bosib qo'llab tursalaring, shunaqa videoni iloji boricha ko'paytirishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum, Sog'sog' internet magazinida narxlar yana ham arzonladi. Miloxdan 800 rubldan sotyapmiz. Saminlar semirtiradigan 800 rubldan sotyapmiz. Ozdiradiganlar 4 xil 1.5 rubldan boshlanadi. Protein gainerlar 1.5 rubldan boshlanadi. O'zbekistonda ishlardik hozirgacha. Tojikistonda ochildi. Qirg'izistonda ochildi, Qozog'istonda ochildi, Rossiyada o'zim oldindan bor, Turkiyada oldindan bor. Elektronli joynamozlar, elektronli Qur'on kitobi, ruchkali Qur'on kitobi, butun ichida Qur'on kitobi bor, elektronli Qur'on kitobi ham bo'ladi, tasbehlari bo'ladi, zamzam suvlari, joynamozlar ham juda kachisini. Ota-onangizga sovg'a qilmoqchi bo'lsangiz, biz o'zimiz olib borib, chiroyli qilib, sizning nomingizdan tabriklab qo'yamiz. Bu bormikan, yo'qmikan deb ikkilanib o'tirmang, bizga aloqaga chiqib, mana shundan kerak deng, biz topib beramiz. 150 xildan ortiq dori-darmondan odam sog'ligiga kerakli hamma narsamiz bor. Bevosita zakaz bersangiz bo'ladi. Qarshimizda turgan Hyundai Porter avtomobilimiz 2011-yilda chiqarilgan Kia Bongo avtomobilini farasi bilan hozir aytib o'tdim. Ya'ni Kia Bongo'ning faralari ana bunday shaklda bo'ladi, lekin bunikini ko'rasizlar, uchmishli, bu yoqda uchi bor. Hyundai Kia'niki bu yoqda manikkacha chiqqan bo'lib, to'rtburchakroq shaklda bo'ladi. Undan tashqari faralarni ko'rasizlar, oldi farasida ham ancha farq bor. Ularki sal yonboshloq to'rtburchak shaklda, buniki o'zi doira shaklda bo'ladi. Buni qo'ysangiz bo'ladi, ya'ni buni to'g'rilasangiz bo'ladi. Xohlasalaring, mana hozir sizlarga Kia Bongo'ning farasini ko'rsataman. Mana bunisi Kia Bongo 1200likning farasi. Mana o'sha faradan farqini qilsangiz bo'ladi. Ya'ni 1 tonnaligida qanaqa fara bor, 1200likda qanaqa fara bor. Ya'ni Hyundai bilan Kia'ning farqlari. Mana tagidagi farasi 2008-yildagi faralar bular o'rtoqlar, zavodskoy farasida. Xullas holati mana shunday. Buni farasini tushuntirib o'tdim. Hozirgi momentda bu toza holatda turibdi, ya'ni bir kosmetika deysizlarmi, kraska deysizlarmi, bunaqa narsa umuman bo'lmagan bu avtomobilda. Sotiladi bu ham. Sizlarga qolgan joylarini aytib o'tadigan bo'lsam, oldilari bir xil, ya'ni dvorni deysizlarmi, oldi oyna deysizlarmi, bir xil nomer qo'yishigacha dugasi, xullas qilsangiz bo'ladi bularini. Tagida zashniki bo'ladi o'zi. Ochilishlari, oldini ochib ko'rishlari bu yerdan bemalol ko'rsalaring bo'ladi. Ko'rsatib o'tamiz buni ham hozir. Metani bor mana. Bu ham metal qo'yilgan, ya'ni hozir motorini ko'ramiz. Motor holati do'stlar, 26 tali bo'lib, o'zini rodnoy motori bo'ladi. Ya'ni Hyundai Porterlar faqatgina eski vipskalari 2012 dan pasi polni 26 talik motor bilan jihozlangan bo'ladi. Ya'ni Hyundai Porterlar 1 tonnaliklari. Hurmatli obunachilar, shu o'rinda bir narsani aytib o'tkazaman, ya'ni Telegram kanalimizda ham bemalol pul topar avtomobillarni topishlaringiz mumkin, ya'ni Vodi Mers deb yozsalaring bo'ldi, ya'ni Telegram kanalda. Albatta bizning kanalimiz chiqadi. Mana hozirgi momentda 4524 ta obunachisi bor albatta. Bu yerda ham bemalol o'zingizga kerakli bo'lgan Mati so'rislarmi, Mers so'rislarmi, Mercedes so'rislarmi, 2.5 ming dollarga, 3 ming dollarga Ford, 1.5 ming dollarga, xullas jamiki bor avtomobillar hammasi bor shu yerda. O'zingizga kerakli avtomobillarni tanlab olishlaring mumkin. Albatta obuna olib qo'yasizlar degan umiddamiz. Sog' bo'linglar. Hyundai Porter avtomobilimiz o'rtoqlar 2011-yil bo'lib, 26 talik motorda, mana ya'ni korobkasi 5 talik zadni bilan 6 ta korobka bilan jihozlangan. 26 talik. Hozirgi momentda metanga yaxshi o'rnashyapti bu ham. Ya'ni 38 talik motordan qolishmaydi bu ham o'rtoqlar, ya'ni yukka moslangan bo'lib chiqadi. Bu yerlari bir xil, bularda ham ko'rsataman mana. Sidinasini qizdiradi bu. Bunisi, ya'ni bakoylari qizdiradi. Bu avarenni yonadi. Tumanli faramiz, magnitofon bilan jihozlangan. Bu yerda ko'rasizlar, konditsioner bor ishlaydi. Havo xullas hamma yo'g'i bir xil. Pavorodniklari, chiroq sistemasi mana chiroqni dalni, undan tashqari hamma holatiga olib kelsangiz bo'ladi. Audio undan tashqari mana bu yerni ko'rsataman. Tablosi, oldi tablosi bir xil. Ya'ni Hyundai bilan ham Kia Bongo avtomobil bilan. Lekin yangi vipskalarida 2012 dan yuqoridagilarda polni 33 talik motor bilan jihozlanib chiqyapti.
Yani Hyundai Porter avtomobilleri. City neler akil dokun bulsak? Bu yan bir xil. Bunu yan bar bor. Yani. Bunda qisiz. Bu yerde bar bor. Prosta hozir bunga chexol qo'yib qo'yibdi. Orqasida joy bor bunda ham. Bemalol 40 santimetrli. Eniga 40. Uzun. Shunga o'xshagan joy bor mana. Bu yerga bemalol. Bola chaqangiz bo'lsa, sig'adi. Bemalol ketishi mumkin. Orqada yuk yuz bo'lsa ham. Bordga qo'ymaydigan yuklar bo'lsa, bu yerga qo'yib ketsangiz ham bo'ladi. Bunda ham bagaj bor, ya'ni korobkasi bor. Mana bu ham bir xil kengina, uncha-muncha yukni ko'rdim demaydi, ya'ni sig'adi bu yerga. Ot kuchiga keldim desak, 26 talik ruchkasi, elektr paketlari, bir xil pashti. Bu yerda qo'shimcha, mana bu men bunda ko'rib turgan narsani aytib o'tayman. Bakoyda o'nga chapga qilib, regulovkasini qilsangiz bo'ladi. Hozir 2 ta Kia Bongo 1.200ligida, 1 tonnaligida ko'rmadik. Buni ham moslasa bo'ladi endi. Ya'ni qilsangiz bo'ladi. Tepa holatlarda luk yo'q bo'ladi, mana bu yerlarda yo'q, bunda ham yo'q. Bilsalaring, narginda bor edi. Tepasidan bunday qilib dokument qo'yadigan joylargacha bor. Chiroq sistemalari bitta xolos. Kia Bongo avtomobilida 2 ta chiroq, o'rtada chekkada chirog'i bor. Ya'ni addi-naddini yo'qsangiz bo'ladi. Xo'p, salondan sizlarga ma'lumotlarni berib o'tdim. Bu oddiy, prostoy rol bo'lib, hech qanaqa bir xususiyati yo'q. Ya'ni airbag desang, airbag yo'q, hech qanaqa xususiyati yo'q. Oddiygina rol qo'yib qo'yilgan. Eshigiga keladigan bo'lsak, oddiygina plastik, yarim litrli bas, 0.25 grammli bakalashka sig'adi. Endi joy shu xolos, boshqa joyi yo'q. Parda tutib qo'yibdi, ya'ni issiqdan saqlash uchun parda qo'yib qo'yilgan. Belkasiga mana 10 yozib qo'ygan, ya'ni 10ga 11. Hyundai Porter avtomobili. Kimga qiziq bo'lsa, prostoy varianti, bu yerda rolni regulka qildigan holati ham yo'q, chunki prostoy mashinamiz bemalol ko'rishlaringiz mumkin, orqada joy bor. Orqaga joy borligi hisobiga bortining uzunligi o'rtoqlar 285 bo'ladi. Ya'ni Kia Bongo avtomobili bilan bir xil. Buni orqasida joy yo'g'i ham bo'ladi. Ya'ni Hyundai Porter orqasida joy yo'g'i. Bortining uzunligi 3.15 bo'ladi. Uzunligi 3.15 bo'ladi. Ya'ni mana holatda, mana shu hozirgi ko'rib turgan holatimizdan ozgina 30 santimetr uzun bo'ladi yoki 25 santimetr uzun bo'ladi. Baloniga keladigan bo'lsak, bunga ham o'sha gap. Balonni o'zingiz qo'yishingiz mumkin. Standart balonlarimiz, ya'ni hozirgi momentda 15 balon standart balon. Ya'ni Hyundai'ga, Hyundai Porter 1 tonnaliga, Kia Bongo 1 tonnaliga standart, ya'ni shu. Hozir menga ko'rinmayapti ichkarilari, amazator. Amazatorlar ko'rinmayapti o'rtoqlar, to'g'risi. Ko'ringanda hozir aytib o'tib ketardim, amazator yoki Prigina nima borligini ko'rib sizlarga aytib o'tardim. Bunda ham amazator bo'ladi, chunki resol bo'lmaydi. Sabab 1.200 bas. 1.200 bo'lganda albatta resol qo'shimcha bo'lardi bu yoqda. Mana endi metan qo'yib qo'yilgan bunga, ya'ni 26 tali motorga metan qo'yilgan holatida. Bortining uzunligi 285. Ortiqcha mana bu yerga tomichka qo'yib qo'yilgan. Orqa balonlari 12 balondan qo'yilgan. Zavodsiz qo'y 12 balon, ikkita zapasga resol qo'shtirib qo'yilgani hisobiga yukka, ya'ni 2.5 tonna yukka moslangan bu. Mana shu Hyundai Porter avtomobilimiz hozirgi momentda 2.5 tonna yukka moslangan, ya'ni resol qo'shtirilgan. O'rtada resol turibdi, mana ko'rgan bo'lsalaring, o'rtadagi resol o'zi ko'rinib turibdi, qalin. Sababi yukka moslanganligi uchun bir qandaydir 53mi, shunga o'xshagan avtomobillarda resolidan baquvvat ko'proq yuk olish uchun qo'shtirilgan. Mana bunga keladigan bo'lsak, ko'ryapsizlar, ya'ni rambasi ham Kia Bongo'ga nisbatan ancha kichkina. Rambasini eni, qalinligi ham ancha kichkina. Hozir bu yoqdan uncha ko'rinmayapti menga. Hozir sizlarga buni ham ko'rsatib o'tib ketaman. Bu yoniga aylanib o'tdim. Akkumulyatorini ko'ryapsizlar o'rtoqlar, akkumulyator ham xohlagan joyiga o'rnashadi, lekin Hyundai Porterlarda ko'pida mana ko'ringlar, akkumulyator shopirga nisbatan o'ng tarafiga joylashgan bo'ladi mana. Kia Bongo'larda lekin akkumulyatori albatta shofir tarafta bo'ladi. Metan qo'yib qo'ygan, 2 ta 100 metan qo'yib qo'yilgan. Shu holatda hozirgi momentda bemalol 350-400 km yursa bo'ladi. 2 ta 100 bo'lsa, chunki nimaga nisbatan kamroq rasvod qiladi.
Star X'lerga nisbatan ham kamera sud qiladi, o'rtoqlar bu. Mana ramasini ko'ryapsizlar, o'rtoqlar, hurmatli obunachilar. Ramasi ham Kia Bungo'ni, mana hozir sizlarga Kia Bungo'ni ham ramasini ko'rsataman. Bu hozir Hyundai Porter ramasi. Shunga qarab albatta o'zlaringa xulosa chiqarib yuborsalar ham bo'ladi. Mana ko'rib turganlaring bu Kia Bungo avtomobilini 1 tonna 200 ligini ramasi mana. 1 tonna 200 ligini ramasi bu. Qanaqa baquvvat, qanaqa katta. Endi mana bu ko'rib turganlaring Hyundai Porter avtomobilini 1 tonnaligini, ya'ni ramasi. Endi mana farqini bilsalaring ham bo'ladi. Orqada zapaska baloni bor, qolgan joylari bir xil. Orqa baloni, buniki ham 12, 12 balonni qo'yib qo'ygan standart balonlarda. Hozirgi momentda bu bortli, zavodda o'zi bu bortli tentli yoki xalodennikli yoki boshqacha bo'lib chiqadi. Albatta tunkasini mana bunday qilib qoplab qo'yishadi. Bemalol 2 tonna yukda indamasdan ko'taradi. Ya'ni ortiqcha rasxozsiz ko'taradi mana. Mana sizlarga aytgan risolim mana qo'shimcha risol qo'shtirib qo'yilgani shu. Bemalol yukka moslanganligi hisobiga ko'proq yuk ko'taradi. Hozirgi momentda bu Hyundai Porter avtomobilimiz 1 tonnalik, bunisi 1 tonna 200 lik. Narxi jihatidan ham, borti jihatidan ham ancha Kia Bungo olg'irlab ketgan. Lekin bir tarafi bor, no, ya'ni ikkinchi tarafini ham ko'rish kerak, tangani bir tarafi, ikki tarafi bor. Hyundai Porter bilan Kia Bungo avtomobilimizni bir tarafida plus minus tarafi zapchas muammosi o'rtoqlar. Ko'pchilik shuni aytadi. Zapchasini qayerdan topsam bo'ladi? Ya'ni bormi o'zi zapchasi? Qaysi biriniki arzon, qaysi biriniki qimmat deb aytish mumkin. Hozirgi momentda o'rtoqlar, mana Hyundai Porter avtomobilimiz 1 tonnalikmi? Zapchasiga keladigan bo'lsak, oddiy misol keltirib o'tib ketaman. Bu aniq fakt o'rtoqlar. Hadaway sistemasiga keladigan bo'lsak, Hyundai Porter avtomobilini Hadaway sistemasida, masalan, buni 1 millionga Hadawayni qiladigan bo'lsangiz, Kia Bungo avtomobilini 2 millionga Hadawayni qilasiz. Ana endi sizlarga fakt. Demak, Hadawayda o'sha farq qilyapti. Hadawayda oddiy misol, Hadawayda farq qilgandan keyin albatta boshqa nimalarda ham razitsiyasi bo'ladi. Lekin o'rtoqlar, Kia Bungo'ning qimmat bo'lgani bilan shunga yarasha yuradi. Ya'ni farqi zapchasida qimmat bo'lgani uchun ko'pchilik Hyundai minadi. Lekin Kia Bungo uzoq yo'llarga minadigan bo'lsangiz, men tavsiya qilaman uzoq yo'llarda albatta Kia Bungo avtomobilini mining. Albatta o'zining motorida metan qo'yilgani tavsiya qilaman. Hyundai Porter avtomobilimiz qishloq sharoitida zo'r. Sababi o'rtoqlar, qishloq sharoitida nima ko'p? Yama ko'p o'rtoqlar. Yama bo'lgandan keyin Hadaway sistemasi birinchi o'rinda ketadi. Uncha qimmat emas. Albatta qo'yib almashtirsangiz bo'ladi. Kia Bungo'ni agar qishloq sharoitida minaman, unaqa bunaqa desangiz, zapchasi qimmat bo'lganligi hisobiga Hadaway sistemasi ham albatta qimmat bo'ladi. Narxi ham qimmat bo'lib ketib qoladi. O'shaning uchun albatta mana Hyundai Porter avtomobilini mininglar qishloq sharoitida. Menga men o'zimni fikrimni aytib o'tib ketaman. Ko'pchilik fikringizni so'raydi, meni o'zimni fikrimni so'raydi. Qaysi biri ma'qulroq desa, men o'rtoqlar o'zim niyat qilganman albatta Kia Bungo avtomobilini 1 tonna 200 ligini 38 talik motorida metani borini orzu qilaman. Men o'zimni shaxsiy fikrim 38 talik motorlisini orzu qilaman. Ya'ni 1 tonna 200 ligi bo'lsa, albatta shundan mingan bo'laman. Men o'zimda shaxsiy fikrim o'rtoqlar, hech kimga adovatimiz yo'q bu nimasida, mavzusida. Albatta kimga qiziq bo'lsa, shu avtomobilimiz ham sotiladi. 2011-yil. Sizlarga zapchaslarini ham to'liqroq aytib o'tib ketdim. Benzinga yuradigan bo'lsa, rasxoti bir xil, 10 ta yoki 9 tagacha rasxot qiladi. Ko'pi bilan 11 ta, 12 ta rasxot qilishi mumkin, ya'ni yukka moslab. Yuki qancha ko'p bo'lsa, shuncha ko'proq, ya'ni nima olishi mumkin, ya'ni nima desam bo'ladi? Rasxot ko'p qilishi mumkin. Hamma yo'g'ini iloji borsa tanishtirib o'tdim. Metan 100 talik, ag'idagi 65 talik, ya'ni 75 talikni balon qo'yib qo'yilgan. Hozir shu holatida 300 km bemalol 350 yuradi o'rtoqlar. Xo'p do'stlar, 1 tonnalik, 1 tonna 200 lik, undan tashqari Kia Bungo avtomobilini, 1 tonnaliklarini sizlarga to'liqroq obzorini qilib o'tdim. Albatta yoqsa like bosib, Telegram WhatsApp imkonlariga adresni qo'yinglar. Xursand bo'laman albatta o'rtoqlar. Xo'p, mana o'rtoqlar sizlarga iloj bo'lsa to'liqroq ma'lumot berdim.